Azizler, mezhep başımız İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh ilimlerge amel kılgen alimlerden idiler. Alimlerde buluşluğu lazım bulgen, belki güzel sıfatlar bilen sıfatlengen zat idiler. Nihayette basık, uzlarını tutadigen, birovga gazap kılmaydigen, her bitti sözünü oylab gapiradigan zatlardan bo'lganlar. Hatto bahs, munozaralar paytida ham husumatchilar bilan munozara qilgan paytlarida ham hech qachon g'azablanmaganlar. Doim o'zlarini yaxshi tutganlar, atrofdagilarga chiroyli ibrat bo'lganlar. U zotni ba'zi bir atrofdagi munosabatlar, ba'zi bir haqorat so'zlari jahllarni qo'zg'ashga sabab bo'lmagan. Eshitsalar ham hammasiga sabr qiladigan sabrli zot bo'lganlar. Bir kun bir kishi kelib Imom-i Azam rahmatullohi alayhi: "Ey bid'atchi, ey zindiq", dedi. Zindiq degani dindan chiqqan odamni aytadi, na'uzubillah. Shunda Imom-i Azam rahmatullohi alayhi uning bu so'ziga sabr qilib, bosiqlik bilan javob berdilar. Parvardigorim, bu sen aytgan aybni menda yo'qligini biladi. Chunki Alloh taoloni men taniganimdan beri uning faqat rizoligini topib harakat qildim. Odamlarning rizoligi uchun, ularning roziligini topish uchun gapirganim yo'q. Faqat Allohning rizoligida bo'l, rizoligini talab qildim. Shu bilan birga uni taniganimdan beri Alloh taolo gunohlarimni kechirishligidan umid qilib yuraman va uning iqobidan, azobidan doim qo'rqib yuraman deb iqob so'zini ishlatib qoldilar. Iqob degani azob degan ma'noda. Shunda qo'rqinchdan, xavotirdan yig'lab qushlardan ketdilar. Haligi birgina iqob so'zini eslaganliklari uchun. Qushlarga kelganlarda, o'zlariga kelganlarda boyagi odam xatosini bilib, "Meni kechiring", dedi. Shunda Imom-i Azam rahmatullohi alayh, "Kim bizni bizda yo'q ayb bilan bilmasdan turib ayblasa, biz ularni kechirdik", dedilar. "Kim bizlarni bizlarda yo'q ayb bilan bilib turib ayblasa, uning ahvoli og'ir bo'ladi", dedilar. Unga mana shunday chiroyli munosabat bildirdi. Chiroyli muomala qilib qo'ydilar. Imom-i Azam rahmatullohi alayhining hayotlari ana shunday nihoyatda barakali hayot, muborak hayot hisoblanadi. Ayniqsa olimlarga, ahli ilmlarga nihoyatda ibratli bo'lgan hayot hisoblanadi. Ulug'lar ustozlarini hurmati bilan ulug'likka erishdilar. Ustozlari Hammodni uylariga biror marta oyoqlarini uzatib o'tirmagan ekanlar. Ustozlari bilan Imom-i Azamni uylarining o'rtasida 7 ta ko'cha bo'lgan. Shunda ham ustozlarni uylariga oyoqlarini uzatmaganlar. Endi ana shundan bir xulosa chiqarib olaveraylik. U kishining shogirdlari Abu Yusuf rahmatullohi alayh, Zufar rahmatullohi alayh lar to'g'risida bir inson doim ko'rib yuradigan odamdan so'rab qoldi. Abu Yusuf bilan Zufar Imom-i Azamning oldilarida qanday o'tirardi deganlarida, lochinning oldida ikkita chumchuq qanday o'tirsa, xuddi ana shunday o'tirar edi, dedilar. Ulug'larimiz nima daraja, nima martabaga erishsalar, qanday maqomga sazovor bo'lgan bo'lsa, ana shu xizmat bilan bo'lgan, ulug'larning duolarini olishlik bilan bo'lgan, ustozlarning nazarlarini olishlik bilan bo'lgan. Mana bu hayotlari ham, bu jihatlari ham bizlar uchun nihoyatda katta ibratdir. Alloh taolo ulug'larimizni, imomlarimizni, mujtahidlarimizni, faqihlarimizni qilgan barcha xayrli ishlariga o'zi mukofotini, ulug' mukofotlarini nasib etsin. Bilganlarimizga hammamizga Alloh taolo amal qilib
İki dünyanın bahtiye, saadetiye müşerref eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.